10 shashlik, 2 ta Pepsi, 1 ta tort. Bo'ldi? Qadrdonlar barchaga assalomu alaykum. Bugun O'roqota choyxonamizga yangi novvosimiz yetib keldi mana. Bu novvosni visini topgan insonga, kilogramini topgan insonga sovg'alarni endi o'zgartiramiz. Telegramdan bir kishiga, Telegram gruppadan, Instagram sahifamizdan yana bir kishiga, xullas 2 kishiga sovg'alar beriladi. Sovg'alarga nimalar kiradi? O'roqota choyxonasi tomonidan 10 shashlik, 2 ta Pepsi, yangi yil munosabati uchun 1 ta tort ham qo'shib beriladi. Yana ham yorqinroq ko'rinishi uchun novvosni pastga tushirib, bitta aylantirib, aniq qilib ko'rsatib o'tamiz. Shoshilamiz, birinchi topgan bitta odamga sovg'a beriladi. E'tibor uchun rahmat, bittadan layklarni bosib qo'yamiz. Ehtiyot qilamiz. Novvosni ham tushirib oldik mana qadrdonlar. Mana esa bitta aylantirib novvosni ko'rsatib qo'yamiz. Ana endi sizlarga shartini to'liq tushuntirib o'tadigan bo'lsam, Instagram sahifasida O'roqota Instagram profiliga o'tamiz. Aynan shu video turibdi. Shu video kommentariyasida mana shu novvosni vesini chiroyli tarzda yozib qo'yamiz va birinchi yozgan insonga albatta O'roqota choyxonasi tomonidan chiroyli sovg'alar mavjud. Manzilni tushuntiradigan bo'lsam, manzil o'sha eski Juma post, xo'p, bu tarafi Mehnatkash, Hazrati Dovud, Oqsoy. Xullas Qarshi yo'lida mana shu lokatsiyada O'roqota choyxonasida barchalaringizni kutib qolamiz.